Salom Merit Education obunachilari. Bugun biz sizlar bilan ikkita modal fe'llarni farqlarini ko'rib chiqamiz. Must va have to. Biz bilamizki, must ham have to ham kerak ma'nosini anglatadi, faqat ularni farqlari bor. Hozir shu ikkita farqni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Let's go. I must call my sister tonight. I have to call my sister tonight. Bu ikkita gapning farqi nimada? Birinchi gapda, ya'ni must ishlatilgan gapda qarorni men qabul qildim va buni men muhim deb o'yladim. Ya'ni opamga telefon qilishga qaror qildim. Ikkinchi gapda esa I have to call my sister tonight. Bu yerda dadam yoki oyim mendan so'rashdi telefon qilishimni. Qarorni ular qabul qilishdi va men bunga majbur bo'ldim, ya'ni qilishim kerak. Men qabul qilmadim qarorni. Bu birinchi farq edi. Well, I must say I'd hoped for better. Ikkinchi farqi esa siz birovga buyruq berayotganingizda, ya'ni maktabda ustozlar o'quvchilarga buyruq bersa yoki vazifa majburiyat berishganda you must wear a uniform or you must write an essay today. Bu ikkita gapda ular buyruq berayotganligi uchun must-ni ishlatishmoqda. Buni eshitib biz birovga aytayotganda we have to write an essay. We have to wear a uniform deymiz. Sababi qarorni biz qabul qilmadik. Ular tomonidan bizga keldi. Biz buni qabul qildik va birovga aytayotganimizda, ya'ni bunga majburmiz. Mr. Warren, I have to find out. Shut up! Uchinchi farqi esa, biz birovning majburligi haqida birovga so'rayotganimizda have to or has to ni ishlatamiz. Ya'ni Max can't come to a party tonight because he has to work. Men Maxning nimadir qilishga majburligi haqida sizga so'ylab berayotganimda albatta has to yoki have to ni ishlatishim kerak.